Assalomu alaykum. Landshaft us sizni go'zal manzillarda o'simliklar olami bo'ylab sayohatga chorlaydi. Jazirama kunlar yaqinlashishi bilan barchamiz soya salqin, osoyishta maskanlarga oshiqamiz. Lekin turmush tashvishlari, ish, o'qish sababli gohida buni uddalay olamiz-u, goho esa keyinga surishga majbur bo'lamiz. Lekin biz sizga ko'chaga chiqmagan holda hordiq chiqarish imkoniyatini tuhfa etamiz. Dasturimizni oxirigacha tomosha qiling. Gullar bu quyoshning farzandlari. Albatta bu kuzgacha borib, ancha yiriklashib, baquvvat bo'lib, chiroyli formada keladi. Ha, ko'ryapsizlar, o'rtada tuyagimiz mana shu tomondan ko'rinishi qancha chiroyli. Shahar markazida shunday tabiiy go'zallik. Keling, ko'ring va bahr oling. Kuchini olmasligi uchun duolaringizni mana Mamitadan kesib tashlaysizlar. Landshaft us Telegram guruhiga ko'plab savollar yo'llanadi. İmkon boricha ularga javob berishga harakat qilyapmiz. Nega? Nega hech kim bilmayapti? O'simliklarga qiziqmaysiz. Eslatib o'taman, Landshaft us telejurnalining barcha sonini YouTube'dagi rasmiy kanalimizda tomosha qilishingiz, o'zingizni qiziqtirgan savollarni esa Facebook va Telegramdagi guruhlarimizga yo'llashingiz mumkin. Albatta, o'z ishining mutaxassislari barcha savollaringizga javob beradi. Ko'pchilik irisni tez gullab tugaydi. Uni ekkanimizdan nima ma'no degan tushuncha bilan yashaydi. Irislar albatta navlar bo'yicha birin-ketin gullaydi. Biz bunga e'tibor bermaymiz. Masalan, eng qisqa gullaydigan irislardan bittasi bu karlikovi iris deydi. Bu pakana irislar. Albatta ular mana bu yilgi sharoitimizda martni birinchi, ikkinchi dekadasida gulladi va ular yo'q bo'lib ketdi. Undan keyin o'zimizni o'zimizdagi siyohrang va oq an'anaviy navlarimiz undan keyin gulladi. Hozir ular ham gullashdan to'xtadi. Hozir gullagan bu gullar qanaqa irislar degan savollar. Bular hammasi o'sha soqolli irislar deyiladi. O'sha soqolli irislarga kiradi. Mana shu gul safsaflarini qanday qilib biz chiroyini ko'p vaqt saqlab turishimiz kerak. Odamlar uylarida bu gulni juda sevgan odamlar buni uslubni qo'llashadi. Lekin mana oddiy misol bitta o'sish nuqtasidan chiqqan irislar 3ta, 5ta, 2ta endi bu naviga qarab turib gullaydi. Doimiy go'zalligini saqlab turish uchun o'sish nuqtasini sodda qilib mana olib tashlaymiz. Mana bu agar qoladigan bo'lsa joyida bu yerda urug'laydi va o'simlikning kuchini olib qo'yadi. Bu o'simlikni biz ko'paytirishni faqat o'sha ildizini maydalash hisobiga ko'paytiramiz deganimiz uchun biz buni gulini olib tashlaymiz, ya'ni kelajakda urug'lashini to'xtatamiz. Buni to'xtatishimizning sabablaridan yana bittasi, mana e'tibor bilan qarasanglar, bu yerda har xil gul safsarlar ekilgan. Bular bir-biridan changlanishi hisobiga turg'un bo'lmagan navlar hosil bo'lib qoladi. Ya'ni har xil ranglar paydo bo'ladi. Albatta buni seleksionerlar uchun juda ham qulay, buni seleksionerlar qilishadi. Biz buni juda sodda yo'l bilan mana sindirib olib tashlasak ham bo'ladi. Mana endi hozir qiziq holat bo'ldi. Mana bu sinmadi. Sindirganimiz. Buni qaychi bilan olib tashlaymiz. Sinmaganligini sababi bu kech qolganmiz. Shuning uchun sinmaydi, buning uchun qaychi ishlatamiz. Lekin agar yangi gullab bo'lgan bo'lsa, juda ham oddiy uslub bilan qo'l bilan sindirib olib tashlash imkoniyatiga ega bo'lamiz mana. Oddiy narsa, qo'l bilan sindirib olib tashlashimiz mumkin. Shuniga juda ham e'tiborni qaratsak bo'ladi. Buni kichkina bolacha ham kirib tezlik bilan ichidan olib tashlasa bo'ladi. Albatta bolani qo'liga qaychini berib bo'lmaydi, qo'lini kesib olishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha o'z vaqtida agar qilinishi kerak bo'lgan ishlar qilinadigan bo'lsa, bu o'simlikdan go'zallikni talab qilishga haqli bo'lamiz.
bir o'simlikni ekadigan bo'lsak, biz uni faqat navini emas, uni yashash sharoitlarini hammasini o'rganib chiqishimiz kerak bo'ladi. Endi bitta ikkita gul ekkan odam qilish imkoniyatiga ega emas. Shuning uchun men bitta soddagina qilib mana ekran orqali sizlarga aytib berishim mumkin. Irisni qanday ekish kerak? Irisni ekadigan joy albatta sal qumoqroq bo'lishi kerak. Ya'ni og'ir tuproq bo'lmasligi kerak. Og'ir tuproqda bu gulsafsarlarni bilib olinglar. Gulsafsar bilan iris bitta o'simlik. O'simlikni agar og'ir tuproqqa ekilsa, bu ildizlari tuproqdan ko'tarilib chiqib qoladi. Buni oqibatida gullash kamayib ketadi yoki umuman gullamay qo'yadi. Mana shunga e'tibor berish kerak. Demak, tuproq sal qumoqroq, yengilroq bo'lishi kerak. Bu bitta tomoni. Ikkinchi tomoni, bu o'simlik salqinda o'sadimi degan savol turadi. Salqinda gullaydimi degan savol turadi. Bu yerda aniq qilib aytib berishim mumkin, salqinda o'sadi ham, gullaydi ham. Lekin o'sib gullamayapti-ku deydi odamlar. Bu yerda bitta sir bor. Bu sir, agar guliz oq rangda bo'lsa, u gullay oladi. Salqinda ham. Ranglilari gullay olmaydi. Chunki ranglilarga quyoshdan keladigan nurlar, ya'ni spektrlar kerak bo'ladi. Quyosh spektrlarini hammasi tushganida bu gullar juda ham chiroyli bo'lib gullash imkoniyatiga ega. Mana agar e'tibor bersanglar, olachipor bargli o'simliklarni hammasi olachiporligini quyoshga chiqqanda ko'rsatadi. Boshqa vaqtda yashil holatga kelib qoladi, ya'ni xlorofil ko'payib ketadi. Mana shu xususiyatlari bilan o'simlikni ekkanda hisoblashga biz majburmiz. Gullar bu quyoshning farzandlari. Shuning uchun albatta quyoshli joyga ekilgan gullar chiroyli ko'rinadi. Lekin bu shunday sharoitga moslashgan o'simliklar bo'lsa. Ko'pchilik o'simliklar salqinda o'sadi. Ularga salqin sharoit qilib berish kerak. Irislar albatta quyoshda o'sadi. Nega bu iris haqida ko'p gapiraveramiz? Adashmasam agar 3ta yoki 4ta ko'rsatuvda faqat iris haqida gapirdik. Buning sabablaridan eng kattasi bugungi kun sharoitida arid zonamizda suvsiz sharoitda o'soladigan gullarni ichida eng katta qiroli mana shu irislar bo'ladi. Bular suvsizlikka shunday chidamlikim, qariyalar aytardi haligi urug'ini otib olsang ko'karib ketaveradi degan gapi bo'lardi. Xuddi mana shunaqangi xususiyatga ega. Bu o'simliklar 6 oylab suv ichmasligi mumkin mutlaqo. Mutlaqo suvsiz. Agar salqinda saqlansa, bir necha yil gullamasdan ham yashay oladi. Shuning uchun men shuni xohlardimki, bu o'simliklarni O'zbekiston sharoitida, mana viloyatimiz sharoitida ko'paytirishni, dalalarga go'zallik bag'ishlashni tashkil qilish kerak. Chet eldan olib kelib hozir ekilayotgan o'simliklar birinchi tomoni adaptatsiyadan, ya'ni moslashishdan o'tmagan. Ikkinchi tomoni ular bizning arid zonamizdagi bu 50 gradus quyoshimizda bardosh bera olmaydi. 1 yil, 2 yil, 3 yil o'tib yashaydi. Undan keyin sekin astalik bilan bu gullar yo'q bo'lib ketadi. Bu gulsafsarlar, bu bizning o'simligimiz. Bular bizda abadiy o'sadi. Albatta, hammaning ham dushmani bo'lgani kabi, bu gulsafsarlarning ham dushmanlari bor. Bular dushman emas, aslida biz uchun bizning dushmanimiz deylik, bularning do'stlari. Bular uni boqadi. Bu branzovkalar. Branzovkalar buni biz sodda qilib o'zimiz tilda tilla qo'ng'iz deymiz. Mana tilla qo'ng'izlar, mana ko'rib turibsizlar, mana shu yerni o'zida ham tilla qo'ng'izlar bor. Tilla qo'ng'izlar. Bular qishlaydigan joyi bu ko'proq yig'ilgan kompost. Shuni ichida ko'p yashaydi, uni ichida lichinka qo'yadi va u yerdan uchib chiqadi mana. Bular gul changlari bilan oziqlanadi. Shuning uchun hozircha bu hasharotlarga biz qarab, bularga havas qilamiz xolos. Gul yeyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, 1 kg atirgul moyini olish uchun 3 tonna atirgul yaprog'i kerak bo'lar ekan. Yana uni doimiy ravishda hidlab yurish asablar tinch va xotirjam bo'lishiga sababchi bo'lishi fanda ham isbotlangan.
Tabiatımızda bunday foydali va manzarali çiçekler talaygina. Hozir ulardan biri haqida tayyorlangan mobil lavhani tomosha qilamiz. Assalomu alaykum aziz gul shaydolari. Mana sizlar bilan o'tgan safar bugenvilya gulini parvarishi va bugenvilya guldan qalamcha usulda ko'paytirish usullarini ko'rib o'tgan edik. Albatta mana qalamchalarimiz ildizlab, barglab, hatto gullashga ham ulgurgan. Mana shunday natijalarga erishdik. Albatta bugun sizlar bilan birgalikda bugenvilya gulini tuvakda parvarishlash va shakl berish usullarini ko'rib o'tamiz. Biz bilamizki, payvand qilingan mevali daraxtlarga noyabr oylarida, ba'zi bir payvand qilingan mevali daraxtlarga fevral oylarida shakl berish ishlarini amalga oshirib o'tamiz. Endi mevali daraxtlarga va albatta gullarga shakl berishdan maqsad nima? Biz bilamizki, mevali daraxtlarga shakl bergandan keyin haligi novdani qirqganimizdan keyin shu qirqgan joyimizdan yana 3ta 4tagacha yangi novdalar chiqaradi. Bu albatta masalan bitta novdada 1 kilo hosil oladigan bo'lsa, mana shu 3ta 4ta novdada 3-4 barobar hosildorlik ko'payadi. Ikkinchidan shakl berishimizdan maqsad novdalar yuqoriga qarab emas, yon tomonga shoxlab haligi hosilni yig'ib olish ham osonlashadi. Endi albatta gullarga shakl berishdan maqsad uzun bo'lib o'sib ketmasligi uchun va albatta chiroyli shaklga kelishi uchun mana shakl berish ishlarini amalga oshiramiz. Gul shaydalaridan juda ko'plab savollar kelib tushyapti. Mana shu bugenvilya gullarimiz uzun bo'lib o'sib ketyapti. Qachon shakl beramiz? Qanday tartibda shakl beramiz? Qanday amallarni bajarsak gullari uzoq to'xtaydi degan savollar bilan ko'plab murojaat qilganlar. Hozir mana shu shakl berish tartibini sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tamiz. Mana shu gulimizga e'tibor qarasangizlar, oldimizda mana shu novdani qirqib tashlaganmiz. Mana yon tomonlardan 3ta yangi novda chiqorgan. Albatta bu kuzgacha borib, ancha yiriklashib, baquvat bo'lib, chiroyli formada keladi. Shakl berish jarayonini boshlaymiz. Diqqat bilan kuzatinglar. Mana novdalarni ko'ryapsizlar, uzun bo'lib ketgan. Mana bu novdaga qarasak, bu novda ham yuqoriga qarab uzunlashib ketgan. Novdaga qarab qirqish ishlarini amalga oshiramiz. Mana ko'rib o'tiribsizlar, bir 15-20 sm qo'yamizda, mana shu yerdan qirqamiz. Albatta bu qirqgan novdamizni tashlamaymiz, chunki qalamcha usulida ko'paytirsak bizga kerak bo'ladi. Xuddi shunday bu novdalarni ham ko'ramiz, mana kurtaklagan joydan, barg chiqorgan joydan qirqamiz. Mana bu novda ham juda uzun bo'lib ketgan. Albatta buni ham mana shu joydan qirqamiz. Xuddi shunday bu yuqorida ketgan tanani ham mana shu yoqdan agar qirqsak, demak mana bu tana, mana bu berdan yana yangi novdalar chiqarib rivojlanib ketadi. Xuddi shunday qolgan novdalarni ham qirqamiz. Mana qirqish ishlarini amalga oshiryapmiz. Mana qirqib bo'ldik. Ba'zi bir novdalarimizda qurib qolgan holatlarini ko'ryapmiz. Mana shularni ham olib tashlaymiz. Qirqib. Mana bu yerda bitta novdamiz qolgan ekan, buni ham olamiz. Mana sizlar bilan birgalikda mana shu jarayonni ko'rib o'tdik. Shakl berishdan asosiy maqsad, demak, gulimiz chiroyli bir shaklga kelish va chiroyli ko'rinishga ega bo'lish uchun mana shu shakl berish usulini qo'llaymiz. Albatta bugenvilya gulimizni chiroyli o'sishi uchun tuproq tarkibiga e'tibor berishimiz kerak. Mana hozir biz qo'limizda mana shu tuproq bor, ana ko'ryapsizlar. Bu tuproq tarkibi kokosli torf, vermikulit, perlit va biogumusdan iborat. Albatta bu tuproqda bugenvilya gulimiz ildizi yaxshi rivojlanadi va chiroyli bo'lib o'sishni davom etadi.
Albatta yana unga qo'shimcha ravishda mana bizda anorganik o'g'itdan fosfor bor. Mana shuni tuprog'iga aralashtirib beramiz. Buni sal ko'proq solsak ham ziyon yo'q, chunki bu tuproq tarkibini yumshatib turadi va gulimizning rivojlanishi uchun katta ahamiyatga ega. 3'te 20 degan anorganik o'g'itimiz bor. Buni tarkibi 1 kilogramida 20% azot, 20% fosfor va 20% kaliydan iborat. Qolgan 400 gramida 6 xil mikroelementdan tashkil topgan. Albatta buni 1,5 litr suvda, 1 osh qoshiqda solamizda eritib gullarimizga beramiz. Eng asosiy vazifasi mana shu chiroyli gullagan gulini uzoq muddat saqlashga xizmat qiladi. Mana aziz gul shaydolari, sizlarga bugun yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Albatta tajribalaringizda qo'llaysizlar degan umiddaman. Xayr, keyingi ko'rsatuvlarga ko'rishguncha sog' bo'linglar. Hozir men xushbo'y o'simliklar maydonchasida turibman. Afsuski, bu yerdagi iforni sizlarga so'z orqali yetkazib bera olmayman. Lavandalar yaqin orada ochilishni boshlaydi. Shalfey esa allaqachon gullagan. Shalfey deya turib esimga tushdi, bu gulning o'zbekcha nomi bor, lekin nimagadir deyarli ishlatmaymiz. Munisa ham bu gal aynan shu mavzuda so'rovnoma o'tkazmoqchi. Poytaxt ko'chalari bo'ylab guldasta ko'targan boshlovchini ko'rsangiz, demak siz Landschaft us tili jurnalining qiziqarli so'rovnoma obyektividasiz. Men yurtdoshlarimizga bir oson savol beraman va to'g'ri javob evaziga qo'limdagi chiroyli guldastani taqdim etaman. Demak, Nargizaxon ta'kidlab o'tganidek, shalfey o'simligi dorivorligi va xushbo'yligi bilan mashhur. Lekin uning o'zbek tilidagi nomini hamma biladimi? Hozir biz shuni sinab ko'ramiz. Demak, biz boshladik. Shalfey o'simligini ham bilmaysiz, to'g'rimi? Nega? O'simliklarga qiziqmaysiz? Yo'q, chaqamiz. Yo'q. Eshitmagansiz. Eshitganmisiz? Eshitmagansiz. Bilmasam, lo'li bo'lsa kerak. O'zi eshitganmisiz? Yo'q. Eshitmagansiz. Yo'q. Yo'q. O'zi shalfey o'simligini bilasiz? Yo'q. Eshitganmisiz o'zi? Yo'q. Ancha bo'ldi Mirjalol aka bilan semka chiqmaganimizga. Ashla aytibsam hayron bo'lmaysiz. Yo'q, bilmayman. Ushbu o'simlikni ham bilmaysiz? Yo'q. Yo'q, bilmayman. Eshitmaganmisiz ushbu o'simlik haqida? Shalfey. Shalfey degan o'simlikni o'zbek tilida Mojichek. Qanday aytadi? Yo'q. Dunyo bo'ylab telekanali Landschaft us dasturidami savol beraman. Savolimga to'g'ri javob bersangiz sovg'a bor. Shalfey o'simligi o'zbek tilida qanday ataladi? Mavrak. Qayerdan bilasiz? Biologiya o'qiyman. Qoyil qoldim. Bittada shalfey. Topdingiz hozir ko'pchilik topolmayotgan edi. Mana biologiya fanidan yaxshi o'qishingiz sizga yordam berdi. Bu Badiga vafo dunyo bo'ylab telekanali Landschaft us dasturidan sovg'a. Har shanba soat 20:05 da dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Rahmat. Sog' bo'linglar, ishlaringizga omad. Rahmat kattakon. Yaxshi bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, guldastamizni munosib egasiga topshirdik. Avvalgi sahifamizda ham biologiya fanini juda yaxshi o'zlashtirgan bir yurtdoshimiz savolimizga to'g'ri javob berib, guldastani qo'lga kiritgan edilar. Bu gal ham xuddi shunday bo'ldi. Agar sizda ham qiziqarli savollar bo'lsa, ya'ni o'simliklar olamiga oid, buni bizga yuboring. Unutmang, Landschaft us doim faollarni rag'batlantiradi. Telejurnalimiz esa davom etadi. Qancha ko'p gullar parvarishi bilan shug'ullangan sari, shuncha ko'p bilimga ega bo'lib, barcha bog'bonlar o'zlari uchun yangi usullarni kashf qilib borishadi. Yana bir mutaxassisimiz, Shahzod Shahobiddinov, o'z bog'idagi gullar parvarishi bahonasida ajoyib mahorat darsi ko'rsatib o'tdi. Assalomu
Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Har doimgidek, men Shahzod Shahobiddinov. Bugun bog'imdagi mavsumiy ishlarni e'tiboringizga havola etaman. Ko'ring, tomosha qiling va maroqlaning. Demak, hozir ayni mavsum payti, pik pallasiga chiqqan payti gihiralarimiz ham gullashni boshlagan. Masalan, agar gihiralarni, ya'ni chiroyini va bargini ko'rmoqchi bo'lsanglar, gulini kesib tashlaysizlar ham bo'ladi, chunki guliga har doim ham o'simliklar asosan kuchi guliga beradi. Men o'shaning uchun gihiralarimni guligacha ishqiboz bo'lmayman. Kimlagadir yoqishi mumkin. Gihiralarni guli ham o'zgacha qanaqadir chiroyli bo'ladi, lekin men kesib tashlayman. Chunki sababi kuchi mana bargiga bersin deyman mana. Bargiga beradi. Agar kesmasanglar, bargi nimjonlashib, anaqa kichkina bo'lib, kuchini guliga beradi. Bruneralarimiz ham mana ko'rib turganingizdek, gullash paytida juda ham pikka chiqqan. Buni ham men kesib tashlashni maslahat beraman. Bunda ham bruneram juda katta bo'lishi shart emas desanglar, unaqada guli turavergani ma'qul. Agar yo'q, mana bruneram joyim katta, bruneram yana ham katta bo'lsin desanglar, men metodan kesib tashlaysizlar. Tayyor, bu ham bitta buket bo'ladi. Vazaga solib, kuxnaga qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Yana ham kayfiyatingizni ko'taradi. Midonitsada ham xuddi shunaqa. Buni ko'rib turganingizdek, guli o'zgacha chiroyli, yangi gullari rozaviy bilan ochiq osmon-simon bo'ladi. Buni ham masalan, mana gullarini kesib tashlasanglar ham bo'ladi. Lolalarni mavsumi tugayapti. Menimcha hammangizning qo'lingizdagi va landshaftingizdagi lolalar to'kilayotgan bo'lsa, buni hozir ayni vaqti piyozimizda o'zini kuchini yo'qotmasligi uchun, bu urug' boylamasligi uchun, kuchini olmasligi uchun hamma lolalaringizni mana mamitadan kesib tashlaysizlar. Mana giyatsintimiz urug' boylashga ulgur bo'lgan, endi buni kesishga hech ham hojati yo'q. Urug' boylashini kutishimiz kerak endi. Kim esida bo'lsa, buni kuz mavsumida ekib ko'rsatgan edik, mana ochilish pallasida bu hozir, mana bu dekorativniy lug deyiladi bu. Ochilsa, xudo xolisa buni ham ko'rsatib o'taman. Qala guli haqida uzun bilgan qisqacha ma'lumotni berib o'taman. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, hozirgi paytda gul do'konlarimizda va gul rastalarida qala gulini piyozi chiqqan. Mana ko'rib turibsizlar, bular ancha ko'karib qolgani, mana kartoshka sifat bo'ladi. Buni qanaqa ekiladi? Ko'rinib turibdi, mana bo'rtib chiqqan, ko'karib chiqqan. Ko'karmaganda bilib bo'lmaydi, buni qayo tomonini ekish kerak. Joyimizda qanaqa bo'lishi kerak? Avvalambor kalani ekayotgan joyimizda quyoshli joy bo'lishi kerak. Sababi nima? Kala juda ham quyoshni yaxshi ko'radi. Piyon guliga o'xshab, mana ko'pincha savolda kelib tushgan, nima uchun piyon gulim gullamayapti yoki chuqur ekib qo'ydimmi degan savollaringizga yer qizigandan keyin piyon gulimiz gullaydi. Quyoshli joyi tanlab oldim. Sababi yer qizigandan keyin kala o'zini chiroyini ko'rsatadi. Har doimgidek unumdor yer bo'lishi kerak, yumshoq bo'lishi kerak. Gullar qanchalik yengil bo'lsa, shunchalik yaxshi o'sadi va rivojlanadi. Ko'rib turganingizdek, mana karali tuprog'imizdan tayyorlab oldim. Yengil bo'lishi kerak. Demak, joyimizni mulchalab oldik, tayyorlab. Endi esa kala uchun ko'rib turibsizlarmi, yerim juda ham yumshoq.
sababki ki gülle yaxshi o'sish uchun. O'sha oldingi ko'rsatuvlarda ham aytib o'tganman, ko'pincha gul rastalaridan, gul do'konlaridan gul sotib olishgandan keyin oddiy o'zimizni yerga ekib qo'yadi. Quyoshda kuyib ketgan kesak sifat yer. U yerga hech qanaqa o'g'itlar solinmagan, o'sha yerga xuddi rayhon ekkandek ekib qo'yishadi. Kesikli yerga ekib qo'yganingizdan keyin u gul ko'karmaydi. U qanaqa gul bo'lishidan qat'iy nazar, avvalambor unumdor yer tayyorlab olinglar. Gul, kustarniklarni, daraxtlarni ekishdan oldin tegiga suv quyib olamiz, sababi yaxshi joylashish uchun. Avvalambor mana birinchi o'rinda quyib olamiz. Men karnavilli suv tayyorlab qo'yganman. O'sha karnavilli suvni quyib oldik. Piyozli gullar qatoriga kiradi. Kala o'shaning uchun bilasizlar, piyozli gullarni piyozi 3 pog'onada ekiladi. 1 2 3. O'shaning uchun juda ham chuqur ekvormizlar. Demak, joylashtirib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, yana men karnavilli suvni ustidan quyib olaman. Keyin esa undorli tuproqimizdan hisob chiqamiz. Mana ekib ham oldik. Endi yana ustiga ekib bo'lganimizdan keyin karnavilli suvimizni quyib yuboramiz. Demak, ekib oldik. Endi bunga esimizdan chiqib qolmasligi uchun belgi qo'yamiz. Mana hozirgi paytda gul do'konlarida maxsus belgilar chiqqan. Osha belgilarni bundoq qo'yasizlar. Demak, ko'rsatib o'tgan master klassim sizlarga yoqqan bo'lsa, bundan juda ham xursandman. Aziz gulsevar muxlislar, sizlardan har doimgidek qiziqarli savollar kutib qolamiz. Ob-havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar, Landshaft Tourli jurnali hamisha sizni xonadoningizda omon bo'ling. Kelasi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha. Bugun axborot oqimlari orqali barcha ma'lumotlar tezkorlik bilan sizga yetib bormoqda. Shunday bo'lsa-da men ham eslatib o'tmoqchiman, shu yilning 22 mayidan 5 iyuniga qadar Namangan shahrida xalqaro gullar festivali 61 yillik tadbirlari o'tkaziladi. Bu bizni tomosha qilayotgan muxlislarga qiziqarli bo'lishi aniq. Nasib etsa biz ham ushbu gullar festivalida birga sayohat qilamiz. Hozir esa navbatdagi lavhani ko'ramiz. Landshaft o'z telejurnali ijodkorlari Toshkent gullar festivalida. Bugun Toshkent gullar festivaliga kelib, aylanish jarayonida dunyo bo'ylab telekanal ijodkorlarini uchratib qoldim. Landshaft o'z ko'rsatuvi uchun maxsus muxlislar uchun hozirda festival qanaqa shukuhda o'tayotgani, bu yerda nima gullar, qaysi pitomniklar o'z gullari bilan qatnashayotgani haqida men ozgina ma'lumot berib o'taman. Mana shu atrof juda chiroyli qilib bezatilgan, har xil 1 yillik gullar past tomonda turli xil ko'p yillik kustarniklar juda chiroyli qilib, yo'l chekkalari esa arka shaklida gullar bilan bezatilgan. Hozir yorug' bo'lganligi uchun chiroqlar yoqilmagan. Agar sizlar kechqurun keladigan bo'lsangiz, bu chiroqlar yoqilganda yana ham go'zal bo'ladi. Hamma hozir aylanayotganlarni ham ko'radigan bo'lsangiz, hammaning kayfiyati chog', gullar insonning kayfiyatini ko'tarib, festivaldan barcha insonlar o'zgacha zavq olib, maza qilib aylanib yurishibdi. Shuning uchun shu landshaft o'z ko'rsatuvini barcha muxlislariga ham ushbu festivalga kelib, aylanib, tomosha qilishligini tavsiya qilaman.
Bu festival 1.7 hektarlık alanda yapıldı. Buradaki tüm mevsimi güller kasette de yetiştirildi ve Özbekistan'da yetiştirildi. Hepsi Taşkent şehrinde yetiştirildi. Buradaki mevsimli güllerden 20-25 türden faydalanıldı. Tasarlarken Özbekistan'ın geleneksel formlarını, Atlas milli desenindeki şekilleri ortaya koymaya çalıştık. Özbekistan'ın geleneksel çay kültürünü ortaya koymaya çalıştık. Çaydanlık, fincan şeklinde. Ve yine aynı şekilde Stella heykelini ortaya çıkararak bir tasarım oluşturmaya çalıştık. Bunun yanında küçük canlı nerselerden figürler, hayvan figürleri, çiçek figürleri, buketler, top halinde, yuvarlak, domalak halinde çiçeklerden yapılmış nerseleri ortaya koymaya çalıştık. Burada yaklaşık 2 milyon evsimlik kullanıldı. 8 meydan keyin Taşkent şehrinin içerisindeki koçalara, gruplara, parklara dikimleri gerçekleştirilecek. Tüm landşaf severleri festivalimize bekliyoruz. Shahar markazida shunday tabiiy go'zallik. Keling, ko'ring va bahr oling. Первый день прекрасного фестиваля цветов в Ташкенте. Это праздник уже второй раз, и я очень рада присутствовать на этом празднике красоты, труда. Это удивительное место. Мы видели несколько дней, наблюдали, как готовится эта красота. И сегодня, не дождавшись открытия, с утра пораньше мы пришли в это удивительное место, к библиотеке Алишера Наваи, чтобы посмотреть красоту, которая создана трудом людей. Сколько людей выращивало бережно, терпеливо, заботливо вот эти живые цветы. Сколько дизайнеров ландшафтных создавало удивительные композиции. И так это сегодня смотрится гармонично все и прекрасно. Здесь все так созвучно, такая гармония. И красота природы, и красота людей, и музыкальное оформление, и столько детей, столько радостных, открытых лиц. Когда не везде на нашей земле мир и покой, я бы хотела, чтобы вот все люди жили так, как мы сегодня в Узбекистане живем. Чтобы был мир, чтобы была дружба, чтобы была красота, чтобы люди любили и уважали друг друга. Спасибо. Maydonni bezashda 1 millionga yaqin tabiiy va 800 mingdan ortiq sun'iy gullardan foydalanilgan. Bundan tashqari biz bu yerda o'zbek chinori va yapon sakurasining maketini ko'rishimiz mumkin. Festivaldagi hamma tirik gullar bizga qarashli. Shularni mana biz bir hafta 10 kun davomida shu yerda go'zallashtirdik, hammasini chiroyli qildik, hamma bilan birga suvchilar, gulchilar, gul yetkazib beruvchilar. Hamma mehnatda bo'ldi-da shu yerda go'zallashtirishga juda ko'p insonlar o'z hissasini qo'shgan. Voy, hamma rahmat deyapti. Gullar juda chiroyli ekan, zo'r deb hamma rahmat deyapti-da ko'rganlar. O'zi gullarning ichida yurganda bizda charchoq bo'lmaydi, chunki gullar hammasi charchoqni oladi. Hamma yo go'zal, chiroyli. Mana mana qizlarimizni qarang mana. Gul, o'zi qizlar gul, yana mana chiroyli gullar. Shu festivalga O'zbekiston xalqini va landshaft o'zbeklarini taklif qilamiz. Shuningdek, bu yerda foto va selfilar uchun maxsus dekorativ maydonchalar tashkil etilgan. Assalomu alaykum, kayfiyatlar qalay? Rahmat, juda ham yaxshi. Bugun mana havo ajoyibligi, kayfiyatimizni go'zalligi mana shu gullarda. Festival haqida fikringiz qanaqa?
hozir birinchi marta kelishim, lekin juda ham ajoyib bo'lyapti. Gullar odamga boshqacha kayfiyat ato etyapti, nima desam. Mana shu shahrimizni gullar bilan bezalgan, uni chiroyli yanada ham chiroy qo'shayotgani bizga boshqacha taassurotlar uyg'otmoqda. Bugun ustozim bilan Yuksalish akademiyasi bilan gullar festivaliga keldik. Festivaldagi qaysi bir dekoratsiya sizga yoqdi? Choyli piyolalarni qo'yganlar yoqdi. Juda zo'r bo'lgan. Tashkilotchilarga rahmat. Kayfiyatlarimiz 200% ko'tarildi. Hamma bahoriy kayfiyatda, yaxshi. Bolalar, yosh kattalar hamma mana bayramda yuribdi. Rahmat hammaga, kelganlarga, tashkilotchilarga. Gullar rosa ham chiroyli, dekoratsiyalar ajoyib. Bu yerga ko'p odamlarning mehnat singanligi bilinib turibdi. Oilaviy hordiq chiqarishga mos bo'lgan festival juda ham chiroyli, ko'tarinki ruhda o'tmoqda. Choynak oldida hamma kerak bo'lsa navbat kutib rasmlarga tushyapti yoki o'sha mashinaning ichidan chiqib turgan gullar manzaralariga haqiqatan besh ketdik hammamiz ko'rib. Do'stlarimizni hammani taklif qilamiz. Juda ham chiroyli bu gullar festivali. Har xil bezaklar, archali gullar yoqdimi sizga? Menga juda yoqdi. Ayniqsa menga gullardan yasalgan Magic City'dagi qasr juda ham yoqdi. Juda ham kreativni bezatilgan hamma joy. Festival довольно красивый. Эта работа довольно необычная, потому что сколько времени потребуется на то, чтобы рассадить цветы. Это весьма красиво выглядит. Landshaft o'z muxlislarini ushbu go'zallikka taklif qilamiz. Ayni paytda barchaning gulzorini mana bunday gulsabzarlar bezab turibdi. Gul shaydolari orasida bir yaxshi odat borki, kimga qanday tur kerak bo'lsa, ayirboshlash yo'li orqali bog'larini boyitishadi. Ko'rib turganimiz mana bu bog' ham ana shunday an'ana asosida paydo bo'lgan. Boshqa davlatlarda ham gulsabzarlar o'sarmikan? Buni Londondagi landshaft dizayneri Bahrom akadan bir so'rab ko'ramiz. Hozir esa navbatni ular tayyorlagan lavhaga beramiz. Salom go'zal tabiatimiz shaydolar. Sizlar bilan men Bahrom Londondan. Welcome to the Gardens World. Bog'bonlar dunyosiga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga qishda ekkan piyozli o'simliklarimizni natijasini ko'rsatmoqchiman. Ya'ni piyozli o'simliklar qanday qilib o'syapti bahorda. Qani men bilan birga London sari oynajon orqali olg'a. Eslarda bo'lsa, ko'rsatganman lolalarda dafidellar ekishdi. Mana shu natija ko'rishimiz mumkin mana. Mana oldi planda chiroyli dafidellar. Dafidellar chiroyli gullayapti-da, orqa planda lolalar. Lolalarda ham mana ko'ryapsizlar, o'rtasida qizg'ish lola, orqasidagisi mana boshqacharoq, mangi lola. Mana shu reja bo'yicha ekilgan tuyaklarimizni natijalarini ko'rishimiz mumkin. Chiroyli dafidellar oldi planga ekilgan, albatta chunki dafidellar ertaroq gullab tugaydi reja bo'yicha. Va buni orqasida lolalar. Bu yerda ham xuddi shunday. Dafidellar mana gullab tugagan va o'rniga lolalar chiqdi. Ko'rayotganingizdek, savatchaga ekib qo'yganmiz buni. Kuzda esinglarda bo'lsa, o'rtaga kodolayn ekkanman. Chiroyli qizil rangli mana qay pushtirangi kodolayn ekkanmanda, kodolaynning atroflariga lolalar ekkanmiz. Mana shu natija ko'ringlar mana. Lolalar chiroyli bo'lib gullayapti. Albatta yana birar oydan keyin lollar tugagandan keyin bizda nima qoladi? Chiroyli o'rtada kodolayn qoladi mana. Mana qangi pushti kodolayn qoladi. Mana shu bilan yana shu tuyaning go'zalligini yo'qotmasligimiz mumkin. Har bir go'zal narsani o'zini qisqa muddati bo'ladi. Shunga o'xshash lollar ham juda qisqa muddatda bizni shuni dedi xolos. Hayf degan shunaqa o'simlik bo'ladi, mana gullash kelib qoldi mana. Mana shu ochilib chiroyli yumaloq gul bo'ladi.
Hamda bu chayfni, bargini iste'mol qilish mumkin. Juda ham yaxshi. Piyozni hid keladi. Chop-chop maydalab ovqatga qo'shish mumkin yoki salatlarga qo'shish mumkin. Shunaqangi chiroyli chayf o'simligi. Mana labelni ham qo'yib qo'yganman. Mana chayfs. Herb. Juda ham zo'r o'simlik. O'zbekistonda men hech buni ko'rganmasman. Agar bo'lsa, eksiyalar bo'ladi chunki har yili qayta-qayta chiqaradi. Piyoz bizda bir marta chiqadi-ku, bu piyozga o'xshabdi, hidi piyozga o'xshaydi, lekin qayta-qayta chiqaradigan. Shuni ham o'tgan yil kuzda ekib qo'ygandim mana. Ko'ryapsizlar, kichkinagina turakchada. Va mana yozda bizga shuni gullaydi. Bu bir yilda 3 marta, 4 martagacha gullaydi. O'zbekistonga kelsa, ekadigan bo'lsanglar, bu bilmadim 5-6 marta gullaydi. Shuni ham sizlarga mana introducing qilyapman, ya'ni tanishtiryapman. Juda ham go'zal narsa, juda chiroyli narsa. Chayfs. Mana bu tuyak ham yodinglarda bo'lsa kuzda ekkanman. Birinchi panzilar ekkanmiz. Sesilarda bo'lsa shunaqa chiroyli qishchi gullab turadi deb. Mana panzilar gullab vazifasini bajarib bo'lgandan keyin mana chiroyli dafidillarimiz ham gullayapti. Ya'ni ular narsissi deyiladi inglizchasiga. Va nolda chiroyli lolalar. Ajoyib, ajoyib. Mana shu rang ham o'ziga yarasha chiroyli bor. Orange. Mana inglizchasiga orange rang. Ha, buni orqasida mana bu o'simlik men nomini aytmayman. Sizlarga buni tanishtirib bor. Topinglar bu qanday o'simlik? Buni gullayapti. Mana shu o'simlikning nomini topsanglar bo'ladi, topishmoq. Aylantirib ko'rsatib qo'yibman. Bitta tuyani. Mana shu tuyakda o'zida bitta, ikkita, uchta, to'rtta o'simlik. To'rtta o'simlik joylashtirilgan. Va topishmoq shuni topishlarga. Mana ko'rasizlar, qora tuyaklarga, turburcha tuyaklarga ekkanmiz bolalarni. Mana bahorda chiroyli bo'lib gullab, hammamiz shuni deyapti. Mana qatoq qilib hammasini mana tuyaklarga ekib qo'yganman. Bu ham tuyakda. Hem tüyekde, hem az tüyekde, tüyelerde cöylesilgen. Bana şu tüyek kekilgen olalı, şuna kadar netice birisi mümkün. Ok rengi narsisler, eskilerde olsa ortası da bana bir özümleyi tanıyasılar. Hosta. Demek hostalarda tüyeklerde narsisler ekleme. Çünkü hosta kışta öyle de tüyek bomboş kopuyorlar. Şunun oldini olish maqsadida mana natsislar gullayapti. Natsislar gullab tugab bo'lgandan keyin orqasidan hosta o'sib chiqyapti. Mana shu bilan hosta ham chiroyli gullaydi. Mana shunaqa uslubda qo'llaganmiz. Kuzda ko'rsatganman buni ham. Natsislar yoniga mana bu tuyakka yodinglarda bo'lsa chiroyli kodolayn qo'yganman. Kodolaynning atrofiga dafidillardan ekkanman. Shunaqa mayda, nafis mayda gullik dafidillardan ekkanman. Qaranglar mana, dafidillar gullab gulini tugatyapti va uning orqasida mana lolalar. Mana mana shu bitta tuyakning ko'rinishi qanday chiroyli bo'ldi mana. Bitta katta tuyak. Mana ko'ryapsizlar mana. Mana shu natija. Mana shunaqangi uslubni biz qo'llaymiz Londonda. Ular albatta yozda tugaydi. Yozda tugagandan keyin yana boshqa o'simliklarimiz bor, ularni qo'yamiz. Shunaqa uslubda tuyaklarni yil 12 oy gulga to'ldirib turishga harakat qilamiz. Ha ko'ryapsizlar, o'rtada tuyagimiz mana shu tomondan ko'rinishi qanchalik chiroyli. Inson qo'li bilan ajoyib narsa yaratsa bo'lishini ko'rishdi. Albatta sizlarga ushbu qilgan ishlarimiz yoqadigan umiddaman. Demak, sizlar bilan birgalikda oynajon orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar. Landshaft o'z Telegram guruhiga ko'plab savollar yo'llanadi. Imkon boricha ularga javob berishga harakat qilyapmiz. Hozir shulardan birini o'qib eshittiraman. Azizlarim, gullarning tuprog'ini almashtirmoqchiman. Universal torf, qum, tuproq aralashtiramanmi? Gulni tuvakdan olamanmi yoki tuprog'ini ustidan bir qismini olib tashlab,
yangi qorishma solsam bo'laveradimi? Iltimos, maslahat bering. Ushbu savolga agronom olim Muhammad Bobur Sultonov javob beradi. Listeriya gullagan. Bizda glitseniya ham deyshadi. Endi buni hidini ekran orqali ta'riflab bo'lmaydi. Uni kelib hidlab ketish kerak yoki olib hidlash kerak. Agar teletomoshabinlar berayotgan savollariga qaraydigan bo'lsak, bu berilgan savol juda ham hammani qiziqtiradigan va o'ta muhim savol. Ya'ni bu idishda turgan o'simliklarni oziqa bazasini, ya'ni tuprog'ini almashtirish yoki bo'lmasa o'g'itlash haqida. Savolning mazmunini tushunganligim uchun hozir bu haqda gapirib beraman. Albatta buni ko'rsatib berish imkoniyatiga ham egamiz, lekin bu ancha vaqtimizni oladida, bu odamlar buni o'zlari qilib ko'rgandagina tushunib yetib oladi. Mana idishda o'stiriladigan o'simliklar. Ma'lum bir davr o'tgandan keyin o'simliklar u yerda oziqani hammasini parchalab o'ziga olib oladi. Natijada o'simlikda bizda agronomlarda o'lik tuproq deyiladi, ya'ni oziqasiz tuproq. Bu yerda mikroorganizmlar uchun oziqa qolmaganligi uchun mikroorganizmlar ham sekin-astalik bilan kamayib boradi va natijada u tuproqdan foydalanish imkoniyati qolmaydi o'simlik uchun. Shu vaqtda bu o'simlikni qanday qilib tuprog'ini almashtirish mumkin degan savol. O'simlik ildizi borgan sari kattalashib boradi. Tuvakka deymizmi, idishga deymizmi, sig'may qoladi. Mana ko'pchilik gulni ko'tarib ko'rgan bo'lsa, ildiz to'la bo'ladi-da, u yerda oziqa qolmaydi. Oziqa o'rnini ildiz oladi. Shu vaqtda albatta bu darajaga yetkazmasdan o'simlik kattaroq idishga olinishi kerak. Chunki o'simlik katta bo'lgan sari oziqaga bo'lgan talabi yuqori bo'lib boradi. Ya'ni katta biomassa deyiladi. Biomassa yig'a boshlaydi. Biomassani doimiy yashab turishi uchun unga ko'proq oziqa kerak bo'ladi. Shu vaqtda mana savoldan tushunishimcha nima qilish kerak degan ma'no kelib chiqdi. Buning uchun o'sha idishni kattarog'ini olamiz. Masalan, 1 litrli idishga ekkan bo'lsak, endi 3 litrli. 3 litrligiga ekkan bo'lsak, 6 litrli yoki bo'lmasa, endi xuddi shunga o'xshab kattaroq idishga ekiladi. Ekkanda uni ichiga nima solish kerak deydilar. Endi torf masalasiga keladigan bo'lsak, mana torfni solish bu dastlab o'simlik o'sgan davrda torfda ildiz orttirish juda ham yaxshi bo'ladi. Torf juda ham ildiz uchun qulay narsa. O'zingizda bo'lishi mumkin. Masalan aytaylik, mana chim tuprog'i deydi. Biron joyda masalan tuproqdan o'tlarni olingan bo'lsa, ular chirigan bo'lishi mumkin. Biogumus bo'lishi mumkin. Vermikulit, perlit. Mana shu narsalarni hammasini omixta qilib aralashtirib, chirigan narsani solish mumkin buni ichiga. Va albatta kattaroq idishga ekilish kerak. Qolgan vaqtimizda ildizlar haddan tashqari agar zichib turganini ko'radigan bo'lsak, uning ildizlarini ozgina bo'shatib yuborishimiz kerak. Ya'ni qo'limiz bilan o'sha turgan formani buzishimiz kerak. Lekin bitta narsani yaxshi tushunish kerak, bu hamma ekinlarda ham qo'l kelavermaydi. Shuning uchun bu narsalar hammasi o'simlikni ko'chirish davrida odam shu haqda ma'lumotlarga ega bo'lish kerak. Ba'zi o'simlik ildizlari, masalan, o'zim lavravishnyaning ildizlarida ko'rganman, ildiziga sal tegiladigan bo'lsa yo'q, u barglarni to'kib ora boshlaydi. Masalan, mimozani oladigan bo'lsak, mimozani agar bargiga tegib ketsangiz ham o'zini xuddi qurib qolgan o'simlikka sola boshlaydi. Xuddi mana shunaqangi holatlar bo'lmasligi uchun imkoniyat darajasida o'simlik o'rganib chiqilib, ana shunga qarab turib ish tutish kerak. Agar qo'lingizda tayyorlangan tuproq aralashmasi bo'lsa, yoki masalan o'simligingiz ko'p bo'lib bozorga borib buni olib kelish imkoniyatingiz bo'lsa, marhamat, bozorlarda juda ham ko'p tuproq aralashmalari sotilyapti. Ulardan olib kelib ishlatishingiz mumkin. Lekin bitta narsani unutmaslik kerak. Yoshi kichik bo'lgan o'simlikni katta idishga ekib qo'yish o'simlikni yashay olmasligiga olib keladi. Buni sabablaridan bittasi ildiz tabiiy tuproqda, mana tabiiy tuproq bor-a, tuproqni yuqori qatlamida 40 cm haydov qatlami bo'ladi. Ba'zi tuproqlarda 15 cm haydov qatlami, ba'zi o'simliklar toshlarda o'sadi.
Mana shu toshlarda o'sadigan o'simliklarning ildizlari shunday moslashgan kim, ular ma'lum bir masofaga borganda 20 santimetr bo'ladimi, 10 santimetr bo'ladimi, ular ildizga tiralibgina o'sa oladi. O'simlik hayotidagi bu qiziq holatni ko'pchilik bilmaydi yoki e'tibor bermaydi bunga, bilsa. Mana shu yerda bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Agar o'simlik kichik bo'ladigan bo'lsa, katta idishga ekma. Katta idishga ekib qo'yilgan ildiz yerga borib urila olmaydi, chunki o'sha haydov qatlamidan keyin yerni, uni tagida qattiq qatlam bor. Hamma tuproqlar har xil bo'ladi, toshli tuproqlar boshqacha bo'ladi. Ba'zi o'simlik ildizlari agar yumshoq tuproqqa ekilsa, chuqur ketishi hisobiga yuqoriga o'stirmaydi o'simlikni. U o'simliklar toshli yerlarda o'sib o'rgangan o'simliklar bo'ladi. Mana shu narsalarga jiddiy e'tibor berish kerak. Agar bu mavzu haqida gapirib beraveradigan bo'lsam, juda ham ko'p vaqtimiz o'tib ketadi. Albatta, savolga javobni qisqa qilib aytaman deb va'da berib qo'ydim. Va'daga vafo qilaman. Marhamat, bozorga borsanglar, standart o'g'itlar chiqarilyapti hozir. Standart tuproq aralashmalari chiqarilyapti. O'zimizda chiqarishyapti, bizning sharoitimizga mos bo'lgan o'zimizning yigitlar. Ana o'shalarni olib bemalol foydalanishingiz mumkin. Imkoniyat darajasida o'simliklaringiz go'zal bo'lishini tilab qolaman. Sizlar bilan men agronom Muhammad Bobur Sultonov. Ko'rishguncha xayr. Savollar bo'ladigan bo'lsa, tortinmasdan bizga murojaat qilsangiz, qo'limizdan kelgancha to'g'ri javob berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. O'simliklar olami, go'zal gullar dunyosida qancha sayohat qilsa ham sira zerikmaydi, charchamaydi inson. Lekin afsuski, vaqt chegaralangan. Biz siz bilan xayrlashmaymiz. Uchrashguncha deymiz.